Azad Nazar, ben Sarvar Usman. Bugün gap asosan kama-kamalar haqida bo'ladi. Ko'chani gapirmaymiz bugün. Ko'chadan kuchliroq amaldorlar hamda ikkalasidan ham kuchliman deb adashgan blogerlarni kama-kamalar haqida gaplashamiz. Suhbatdoshim aytganim ikki jarayonni yaqindan kuzatib kelayotgan, kamalayotgan blogerlarning esa huquqlarini himoya qilib kelayotgan Abdurahmon Tashanovdir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sarvar aka. Abdurahmon, bugünkü mavzularga o'tishdan oldin Ozod Nazarda kelgan sharhlardan birini o'qiymiz. Xafa bo'lishingiz mumkin, ehtiyot bo'lamiz, lekin o'qimasak bo'lmaydi. Tashanov, sen xafa bo'lma, seni hech kim yoqtirmaydi. Doim qonun talab qilasan. Bunday talabing davlatga ham, odamlarga ham yoqmaydi. Chunki hech kim qonunga amal qilishni xohlamaydi. Javob berasizmi? Hoziroq javob berasizmi yoki ko'rsatuvni oxiriga tashlaylikmi? Bu sharhga javobni. Hoziroq javob beraman, Sarvar aka, chunki haqiqatan qonun hammaga ham yoqavermaydigan ijtimoiy tushuncha, bu munosabatlar. Men doim bitta narsani nima qilib kelaman, gapirib kelaman. Demak, Charlie Chaplin aytganidek, hammaga yoqish istagi juda yomon bemani istak. Siz o'z pozitsiyangizni yo'qotishingiz mumkin. Boshqa men hamma ko'cha bo'ladimi, siz aytayotgan blogerlar bo'ladimi, boshqa holatlar bo'ladimi, buni hammasiga qonun nuqtai nazarida qarayman. Chunki bizni o'sha ma'lum darajada muvozanatimizni ushlaydigan narsa bu qonundir. Ya'ni men shu Qo'shma Shtatlarga Washington shahriga borganimda shu Oq uy tepasida shunaqa yozuvlar ko'rganman. Qonun xalqdan da vatandan da ulug'roqdir degan yozuvlar bor. Ya'ni biz masalan o'zbeklar ehtimol tushunishimiz biroz qiyindir, chunki biz pafos emotsiyalar bilan yashaydigan odamlarimiz, ya'ni qonun qanday qilib vatandan xalqdan ustun bo'lishi mumkin degan narsa, lekin umuman olganda agar qonun xalqdan vatandan ulug' bo'lmasa, ustun bo'lmasa, u o'sha xalqni vatanni huquqlarini himoya qila olmaydi degan fikrdaman. Tomoshabinlar siz bilan bo'lgan suhbatlarda yozayotgan sharhlarida ba'zilar sizni o'sha hukumat parastlikda ayblashadi. Menga ham og'ir botadi. Nima uchun Ozod Nazarda albatta hukumatni tanqid qilish kerak? Men shuni tushunmaymanda. Endi albatta doim obyektiv bo'lishga, xolis bo'lishga harakat qilish kerak, chunki mana hozir O'zbekistonda mana korrupsiyaga qarshi kurash jarayonlar ketyapti. Men korrupsiyaga qarshi kurash agentligini jamoatchilik kengashining a'zosiman. O'sha yerda hamma ishlardan xabarim bor. Va albatta bu masala bo'yicha hozir birikta mana blogerlar yozishibdi, bu ham bir ko'zbo'yamachilik. Shunaqangi shu o'zbekistonliklar ichida bir ijtimoiy kayfiyatdan kelib chiqadigan bo'lsak, skeptiklar, ya'ni vaziyatga nihoyatda bir haliga negativ yondashadigan odamlar bor. Albatta bu narsani ham unutmaslik kerak va ularni ham iddaolarida qanaqadir darajada asoslar bor va buni agar ruxsat bersangiz ko'rsatuv davomida gaplashamiz. Endi mana hozir korrupsiyaga qarshi kurash agentligi jamoatchilik kengashini a'zosiman dedingiz. Keling endi kun voqealariga o'taylik. Ana o'sha jamoatchilik kengashi a'zosi ekansiz, demak qo'lni ko'rdingiz, ha? Kaftini ochib ber deb turgan qo'lni. Yoqdimi? ko'rdim, buni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatgan edim. Yoqdimi o'sha monument? Monument endi biroz nima deydi, takomillashtirsa o'xshatsa bo'ladigan joylari bor. Hamma monumentlar ham, hamma simvollar ham, hamma timsollar ham bir ko'rishda odamga masalan yoqavermaydi. Keyinchalik ko'z o'rganib, xotira shunga moslashgandan keyin qandaydir undan bir haligi nima deydik, unga ko'nikish mumkin. Hozirgi bu nimasini ochiq aytsam unchalik menga yoqmaydi. Balki iloji yo'qdir ko'nikishni. Tomoshabinga aytib qo'yay, sizdan so'raganim qo'l yodgorlik kecha 19 dekabrda Toshkent City'da ochildi. Monumentni ochishga bag'ishlangan tantanali marosimda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Qatar amiri Shayx Tamim bin Hamad Al Soni ishtirok etdi. Odatda monumentlar, haykallar, yodgorliklar taniqli zotlarga, tarixiy voqealar sharafiga o'rnatilgich edi, Abdurahmon. Hatto vafodor itlarga qo'yilgan yodgorliklar bor.
Vafodor itlarga haykal qo'yishadi, lekin jafokor xotinlarga hech kim haykal qo'ymaydi. Xullas, har qanday yodgorlik uni ko'rgan odamda yaxshi emotsiyalar uyg'otishga xizmat qiladi. Lekin kecha Toshkentda ochilgan monumentni tushunmadim, Abdurahmon. Prezident matbuot xizmati men tushunmaganini mana bunday tushuntirdi. Kafta ochiq qo'l ko'rinishida metaldan ishlangan ushbu 12 metrlik kompozitsiya halollik, pok amal va niyatlarni, korrupsiyaga nisbatan mutlaq toqatsizlikni, dunyoning barcha mamlakatlarini unga qarshi kurashishda birlashishga chaqiriqni anglatadi. Men baribir tushunmadim. Agar bu poraxo'rning qo'li bo'lsa, nega u kishansiz? Agar u aksincha korrupsiyaga qarshi kurashchining qo'li bo'lsa, unda nega bu qo'l ushlagan porali qo'l qani? Qani? Nishini tushunmayapman. Haymali. Tushunmaganim mening tashvishim. Tushunib ham qolarman. Abdurahmon, balki Toshkent City'da kecha ochilgan qo'l Markaziy bankning Buxoro viloyat boshqarmasi boshlig'i Erkin Mansurovning qo'lidir. Har holda mahalliy nashrlar uning qarib 20 million dollar mablag'ini o'zlashtirishda ishtirok etgani to'g'risida kecha yozdi. Mahalliy nashrlar adashib ketmadimi ekan, 20 million dollar mutlaqo jinni pul-ku, Abdurahmon. Men juda ham ta'assufdaman, chunki kechadan beri haqiqatdan bu informatsiyani hazm qilishim juda qiyin, chunki bunaqa deyotganim sababi har bir dollar bu Markaziy bankning nazoratida turadi. Mesela O'zbekiston Respublikasining har qanday fuqarosi Abdurahmon Tashadov mesela bankdan 200 dollar sotib oladigan bo'lsa, albatta u pasportini berish kerak va pasport ma'lumotlari o'sha bankga tegishli darajada nimalarga kiritiladi? Baza danniysiga, ya'ni ma'lumotlar bazasiga kiritiladi. Endi bu 20 million dollar haqida gap ketayotganda, albatta bu korrupsiyani yuqoriga bog'lanishi mumkinligi haqida menda birinchi shubhalar paydo bo'ldi. Chunki 20 million dollar degani bu ko'chada yotgan pul emas. Yoki 20 million dollar degani bu Buxoro viloyati Markaziy bank boshqarmasini boshlig'i hazm qo'yaradigan yoki bo'lmasa u o'zlashtirib ketadigan darajadagi kichkina pul emas. Shuning uchun tergovlar davomida ehtimol uni masalan o'sha eng katta markaziy banklarimizdagi, boshqa idoralardagi, ehtimol ko'chadagi, masalan ko'chani ham hozir mana qattiq ovlashyapti, sheriklar chiqar, uni tergov jarayonlari ko'rsatadi. Tergov jarayonlari albatta shaffof bo'lishi kerak. Hali yuqorida aytganimizdek, qonunlarga mos bo'lishi kerak. O'shanda biz bu aysbergni ko'rinib turgan ichida kim bor ekanligini o'shanda bilib olamiz. Haqiqatan hayratlanarli summa, chunki hayratlanarli mablag'. Yo, endi 20 million dollar Amerikada ham 20 million dollarda. Shuning uchun aytayapman, balki jurnalistlar raqam o'qishni bilmasdan adashtirish borgandir. Yo'q, bu bo'yicha Sarvar aka rasmiy ma'lumotlar chiqdi. Rasmiy ma'lumotlarda ham xuddi shunaqa deyiladi. Demak, o'sha 20 million dollarni o'zlashtirish bilan bog'liq ma'lumotlar, faktlar albatta tergov organlarida bo'lsa kerak, chunki rasman bildirilganda ham shu 20 million dollar degan raqamlar yangradi. Bu birinchidan, ikkinchidan bu o'sha bir marta olishda emas, balki muttasil o'zlashtirib kelishda ifodalangan bo'lishi ham mumkin, Sarvar aka. Xo'p. Abdurahmon, hozir men ro'yxat o'qiyman va unda keltiriladigan ismlar bilan bog'liq ba'zi tafsilotlarni aytaman. Diqqat bilan eshitib turing, savolimni keyin beraman. Xayrullo Jurayev, Buxoro tuman sobiq hokimi, qo'lga olindi. Bu xabarni mahalliy nashrlarga Buxoro viloyat prokuraturasi tasdiqladi. Aziz Voitov, Qishloq xo'jalik vazirligining sobiq rahbari, qo'lga olindi. Bu ma'lumotni Oliy sud matbuot xizmati tasdiqladi. Shuhrat Mirzayev, Bekobod tuman hokimi, bu lavozimga 7 avgustda tayinlangan amaldor ham Kun.uz'ning xabar qilishicha qo'lga olingan. Saidahmad Sultonov, Namangan viloyat hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari, mahalliy nashrlarning xabar qilishicha bu amaldor ham qo'lga olingan. Bulardan tashqari ism familiyasi e'lon qilinmagan 3 soliqchi ham qo'lga olingani xabar qilindi. Umuman esa so'nggi 1 oy ichida 10 yaqin davlat amaldori hibsga olingani haqida yozdi mahalliy nashrlar. Ularning har biri qanday jinoyatni sodir etganlikda gumon qilinib qo'lga olinganini aytay desam cho'zilib ketadi. Bir so'z bilan aytganda esa korrupsiya. Abdurahmon,
Bu hibslar nimani anglatadi? Korrupsiya darajasi beqiyos o'sib ketganinimi yoki korrupsiyaga qarshi kurash kuchayganinimi? Bilasizmi, agar korrupsiyaga qarshi kurash bo'lmasdan bu raqamlar o'tib ketganda birinchi javobingiz to'g'ri bo'lgan bo'lardi. Ya'ni korrupsiyaga qarshi kurash kurash emas, balki o'sha raqamlar ortib ketgan degan xulosaga kelsak bo'lardi. Ma'lum darajada ikkita javob ham to'g'ri. Ya'ni korrupsiya darajasi nihoyatda o'sgan, buni yashirib bo'lmaydi. Buni hatto o'sha hukumat rahbarlarining o'zlari ham aytayapti va buni o'sha xalqaro o'sha reytinglar ham ko'rsatib turibdi. Transparency International degan o'sha korrupsiya muammolarini o'rganadigan bir nima bor, New Yorkda tashkilot bor. O'sha tashkilotning ma'lumotlariga ko'ra O'zbekiston juda yuqori o'rinlarni egallamaydi, ya'ni korrupsiyasiz davlatlar qatorida. Va ikkinchi tomondan, masalan, agar korrupsiyaga qarshi kurash boshidan prezidentni o'zi turgan bo'lsa, endi bu demak korrupsiyaga qarshi kurash ham ko'payayotganligini bildiradi. Endi men mukofotlar, dunyo e'tiroflariga biroz nisbiy qarayman. Biz oddiy hayotimizdan, oddiy odamlar hayotdan kelib chiqib munosabatda bo'ladigan bo'lsa, qaraydigan bo'lsa, haqiqatan korrupsiya darajasi oshdi. Masalan, aytaylik, siz mashinani bugun aytaylik, avtomobillarni korrupsiyasi qo'lga kiritolmaysiz yoki korrupsiyasi bironta ishingiz bitishi qiyin. Shuning uchun mana ilgarilari oliy ta'lim bilan bog'liq korrupsiyalar bo'lardi. Mana shular asta-asta avtomatik ravishda yo'qotilyapti. Ya'ni mana masalan xususiy oliy ta'lim muassasalari tashkil qilinyapti yoki xususiy ta'lim muassasalari tashkil qilinyapti. Hamma narsani analitiklar, ya'ni raqobatchilar paydo bo'lsa, jamiyatda bir ijtimoiy siyosiy raqobat bo'lsa, bu korrupsiya darajasi nisbatan pasayadi. Lekin o'shanda ham bari yo'qolmaydi, chunki hukumat o'zi birinchi navbatda demak, sizning fikringizcha yaxshi tendensiya ketyapti-a? Endi raz korrupsiya darajasi o'sgan ekan, korrupsiya darajasi yuqori ekan, albatta unga qarshi kurashish kerak, har qanday yo'l bilan kurashish kerak va kurash jarayoni menimcha yaxshi, bu ikkalasi yonma-yon boradigan jarayon bu. Lekin men hali gapimni bo'lib qo'ydingiz. Demak, mamlakatda elitar korrupsiyaga qarshi kurash yoki siyosiy korrupsiyaga qarshi kurash harakatlari boshlansa, mana masalan hozir hokimlar, hatto kecha Ozodlikda o'qidim, eng yuqori darajadagi rahbar qo'lga olindi, Shavkat Mirziyoyev nima deydi, iqtidorga kelgandan beri degan bir sharh qo'yilibdi, maqola qo'yilibdi. Ya'ni bu yerda qishloq xo'jaligi vaziri qamoqqa olinganiga nisbat berilyapti. Demak, bu yaxshi, bu tendensiya yaxshi. Agar shu tendensiya rivojlanib boradigan bo'lsa, elitar korrupsiyaga, siyosiy korrupsiyaga ma'lum darajada shu nimalar zarbalar beriladigan bo'lsa, albatta quyi darajadagi korrupsiya ko'rsatkichlari ham biroz pasayishi mumkin. Siz yaxshi deb, ijobiy deb baholayotgan tendensiya ortida nimalar turganini ham gaplashamiz hozir. Qator davlat amaldorlarining korrupsiyaga qarshi kurash doirasida qo'lga olinayotganini e'tirof etar bo'lsak, bu ish nima uchun aynan shu kunlarda amalga oshirilmoqda degan savol paydo bo'ladi. Boya aytganimiz, korrupsiyaga qarshi kurashni ta'minlovchi monumentning ochilishi Prezident Mirziyoyevga korrupsiyaga qarshi kurash sohasidagi xalqaro mukofot topshirilishi munosabati bilan bog'liq. Bu mukofot O'zbekiston rahbariga aynan O'zbekistonda topshirilishi to'g'risida Prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov 3 oktyabrda bayonot bergan edi. Qatar amiri tomonidan korrupsiyaga qarshi kurashda erishilgan yutuqlar uchun global mukofot ta'sis etilgan. Ushbu mukofotning navbatdagi tantanali topshirish marosimi shu yilning oxirida Toshkentda o'tkaziladi va unda, demak, Qatar davlatining rahbariyati ham ishtirok etishi kutilyapti. Abdurahmon, Qatar davlat amaldorlarining korrupsiyaviy jinoyatlarni sodir etganlikda gumon qilinib qo'lga olinishi balki kechagi marosim uchun munosib informatsion fon yaratish maqsadida amalga oshirilgandir. Shunday bo'lishi mumkin emasmi? Men buni istisno qilmayman hech qachon. Albatta shunaqa bo'lishi mumkin. Men bunga alik qilayotganim yo'q, chunki mana meni hamkasblarim bu o'ziga yarasha mushakbozlik bo'ldi, bu o'ziga yarasha shunaqangi bir yaltiroq tadbir bo'ldi degan qarashlardagi odamlarimiz ham bor. Albatta men ularni istisno qilayotganim yo'q, bunaqa bo'lishi ham mumkin. Lekin ayni paytda sabablardan qat'iy nazar korrupsiyaga qarshi kurash
Bu ijobiy hodisa. Chunki korrupsiyaga qarshi medal olish uchun kurashiladimi yoki istak bilan kurashiladimi yoki nima bilan kurashilishidan qat'iy nazar uslubiy jihatdan albatta korrupsiyaga qarshi kurash bu yaxshi. Lekin jahon hamjamiyatini, xalqni, jamoatchilikni aldash nuqtai nazaridan shu maqsadda qilingan bo'lsa albatta bu yomon. Shuning uchun men yaxshi gumondaman. Bu yerda mana shu bahona start olgan shu bir nima deydi? Mukofot bahona start olgan o'sha jarayon davomli bo'ladi va korrupsiyaga qarshi kurash davom etadi. Chunki agar masalan shu mukofot bo'lmaganda, misol aytaylik, yoki shu jarayonga qarshi kurash boshlanmaganda, boshqa qilmaganda oddiy biz hayotimizni boshqa tashvishlar bilan ham davom ettirishimiz mumkin edi. Shuning uchun men nisbatan olaman, nisbiy olaman. Albatta bo'lmaganidan bo'lgani yaxshi, bo'lganidan ko'ra yaxshiroq bo'lgani yaxshi. Albatta shunaqangi fikrdaman. Masalaning yana bir jihati bor. Bir qator davlat amaldorlarining korrupsiyada gumon qilinib qo'lga olinishini boshqacha izohlayotganlar ham bor. Ozodlik bilan xos suhbatlarda hukumatga yaqin manbalar qo'lga olinayotganlarni prezident ma'muriyatining sobiq boshlig'i Sardor Umurzoqovning odamlari ekanligi bilan izohlayapti. Abdurahmon, bunda iddialarning tabiiyki hech qanday rasmiy tasdig'i yo'q bo'lishi ham qiyin. Biroq shunday gap paydo bo'lgan va muayyan doiralarda aytilyapti. Bunga nima deysiz? Bo'lishi mumkin. Bu tarixda ikkinchi marta Umurzoqov odamlar degan ibora paydo bo'ldi. Chunki O'zbekistonning yaqin tarixda mustaqillik dastlabki yillarida davlat maslahatchisi Mavlon Umurzoqov. Mavlon Umurzoqov hibsga olingan paytda ham uni kadrlari, uni tarafdorlari albatta ta'qiblarga olingan. Sardor agar haqiqatdan ham masalan ta'qibga olingan bo'lsa, O'zbekistonda uni nufuzi tushgan bo'lsa, ilgarigi nufuzini yo'qotgan bo'lsa, albatta tabiiy ravishda uni qo'ygan kadrlarga nisbatan ishonchsizlik paydo bo'ladi. Endi o'zingiz aytganingizdek, buni rasmiy nimasi tasdig'i yo'q. Sardor Umurzoqov masalan hokimiyatda mavqei pasayganligini biz ko'rib turibmiz. Chunki administratsiya boshlig'i edi, administratsiyani juda qo'li uzun edi, vakolatlari juda katta edi. Hozir qanaqadir bir maxsus maslahatchilar bo'yicha elchi degan bir nima qildi, lekin shu paytgacha qanaqa maxsus vazifani bajardi, qanaqa maxsus missiyani bajardi, biz uni bilmaymiz. Albatta hukumatda uni obro'yi tushganligi rost. Shuning uchun endi rasmiy tasdig'i bo'lmasa ham albatta masalan Voitov uni o'rinbosari bo'lib ishlaganligini, keyin hayotda yoshi ham tengqur ekanligini va o'sha Voitovni orqasida mana bir necha o'sha uni qo'lida ishlagan amaldorlar ham hibsga olayotganligini hisobga olib bu fikrga ham qo'shilmaslikni iloji yo'q. Lekin yuqorida aytganimdek sabablardan qat'iy nazar qonun bu qonun. Jinoyat bu jinoyat, albatta jinoyatga jazo berilishi kerak, sabablaridan qat'iy nazar. Endi bermoqchi bo'lganim yana bir savolning javobini berib bo'ldingiz. Sardor Umurzoqovni o'zi to'g'risida ma'lumot sizda bormi deb so'ramoqchi edim. Qayerda ishlayapti, nima ish qilyapti degan savol. Endi Sardor Umurzoqov bo'yicha matbuotda rasmiy xabarlar berilgan. Demak, Sardor Umurzoqov hozirda O'zbekiston Respublikasi prezidentini maxsus topshiriqlar bo'yicha elchisi. Lekin shu paytgacha qanaqa maxsus topshiriq berilgan, u qanaqa maxsus bir karomat ko'rsatdi, biz ulardan bexabarmiz. Lekin jamoatchilik ichida yuribmiz, elitani ichida yuribmiz. Bular aytishyaptiki, Sardor Umurzoqovni mavqeyi tushgan, hatto o'rtada bir gap chiqib qoldi, Sardor Umurzoqovga nisbatan javobgarlik masalasi ham ketyapti degan gaplar chiqdi. Agar bu gaplar rasmiy tasdig'ini topgan bo'lganda, albatta bu narsa haqida matbuotda Sardor aka xabar bergan bo'lardi. Abdurahmon, e'tibor bergan bo'lsangiz, Sardor Umurzoqov O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi rahbari lavozimiga tayinlangandan keyin viloyatlarda prezidentni bir vakolatli lavozimlari, o'sha prezidentni vakili degan lavozim joriy etilgani to'g'risida xabarlar paydo bo'lgandi. Keyingi kunlarda ana o'sha yangi lavozimlar ish o'rinlari ham bir bekor qilingan to'g'risida gaplar paydo bo'ldi. Bir qandaydir bir rasmiy ma'lumot ko'rmadim.
Bilasizmi, o'sha paytda hokimiyat vertikalida bitta ortiqcha bo'g'in yuzaga kelgandi. Ya'ni buni sizlar ilgar ozod nazarlaringizda ham agar esingizda bo'lsa bir marta gaplashganmiz. Hokimiyat vertikalida g'ayri-konstitutsiyaviy, ya'ni konstitutsiyaga zid bo'lgan bitta hokimiyat paydo bo'lgani, ya'ni bu hokimiyatni de facto o'sha prezident administratsiyasi boshqarayotgani to'g'risida bir nima qilgan edik. Bu administratsiya o'zini vakolatlarini haddan tashqari kengaytirib borayotgan edi. Men eshitishim bo'yicha shu yilning avgust oyida o'sha Buxoroda bo'lgan o'sha yopiq majlislardan birida, demak, prezident bu narsadan qattiq norozilik bildirgan, ishlari ketmayotganini mana shu narsa bilan izohlagan, hukumatga ko'proq vakolatlar berilishini va umuman dunyoviy ilg'or davlatlardagi kabi hukumat ishlashi kerakligi haqida gapirgan va shundan keyin ma'muriy islohotlar samarasi ancha pastga tushib ketdi va menimcha hozir to'g'ri yo'lga tushildi. Endi albatta buni ishlari samarasi ko'rsatadi, ishlari natijasi ko'rsatadi. Masalan, aytaylik, davlat vertikalni bunaq qilib to'g'irlab, bunaq qilib to'g'irlagan bilan albatta ertaga xalq uni natijalarini ko'radi. Mana shu natijalar ko'rgandan keyin Sardor Umurzoqov haqiqatdan islohotlarga qarshi bo'ldimi yoki uni tortuvchi edimi? U haqiqatdan masalan bir nima rahbar edimi, foydali rahbar edimi? Uni tuzilmalari masalan davlatga, xalqqa, jamoatchilikka qanchalik foyda edi degan savolga o'shanda javob berish mumkin bo'ladi. Hozircha bu savolga javob berish ertaroq mavrud emas, chunki biz Sardor Umurzoqov hozir foyda yoki zarari haqida bironta xulosaga ega emasmiz. Masalan, o'sha prezident yordam administratsiya boshlig'i yordamchilari degan lavozim endi bu juda bir tushunarsiz narsa edi. Keyin hukumat ham bunga izoh bermadi. O'zi bu lavozim yordamchilar nima bo'ldi? O'zi shundoq ham hokim yordamchilari degan vertikalda yana bitta bir haligi tuzilma bor edi. Bular hozir har kuni pora bilan tushib yotibdi, matbuotda ko'ryapmiz. Falon rayon, Piston tuman, Piston qishloqdagi o'sha hokim yordamchisi qamoqqa olinibdi degan narsalarni ko'ryapmiz. Ya'ni yuqoridagi gapga qaytadigan bo'lsak, bu narsalar o'sha korrupsiya darajasini oshishiga ham olib kelayotgan edi. Bilmadim endi nima bo'ladi, buni vaziyatga qarab yana 3-4 oydan keyin. Lekin nima bo'lishini aytdingiz boya. Mana endi to'g'ri yo'lga tushildi deyapsiz va o'shanga menga nasha qilyaptiki, har gal to'g'ri yo'lga tushiladi. Har gal to'g'ri yo'lga tushiladi. Negadir keyin biroz muddat o'tgandan keyin o'sha yo'l noto'g'ri ekanligi bilinib qoladi. Yo'q, biz prezident administratsiyasi tashkil qilingan paytdayoq fikrimizni aytganmiz. Uni vertikalda o'sha prezident administratsiyasi to'g'risidagi qonun hujjatlarini hali yaratilmaganini, konstitutsiyaviy unaqangi bo'g'in yo'qligini biz o'sha paytda ham aytganmiz. To'g'ri yo'lda tushdim deganimni yana hozir bizni sizlarga chaqqan nimalaringiz, komentchilaringiz ilib ketib yana hukumatga paxta qo'yyapti deb o'ylamasin. Men unaqa demoqchiman. Gap oshirib olasiz-da. Ya'ni demoqchi bo'lganimki, bu yerda o'sha qonun nuqtai nazaridan, ya'ni hokimiyatlarni bo'linish nuqtai nazaridan, konstitutsiyaviy bo'linish nuqtai nazaridan to'g'ri bo'ldi degan ma'noda hal qilyapman. Endi bu hal yuqorida aytganimdek, tushundim. Natijasi yetkizib qo'ying oxiriga. Buni ya'ni natijasiga qarab aytamiz. Masalan, juda ko'p davlatlar monarxiya bo'lsa ham juda rivojlanib ketyapti. Demokratik ahamiyat kasb etgan monarxiyalar bor, misol. Umuman davlatchilik shakli nuqtai nazaridan o'sha administratsiya masalasi biroz g'alati edi, chunki administratsiya boshlig'i qanday qilib, masalan, hukumat boshlig'i yoki ikkita hukumat bo'lib qolganda edi O'zbekistonda. Albatta, de facto parallel hukumat yuzaga kelgan edi. Bu narsa qonunni noto'g'ri edi. Endi o'sha narsa foydalimi, ya'ni o'sha qo'lbola o'sha boshqaruv usuli foydalimi yoki foydasizmi, endi albatta buni natijalarini ko'ramiz endi. O'sha qo'l bilan boshqarish zararli ekanligini prezident o'zi bir necha marta baland minbarlardan turib aytgan, lekin hanuz qo'l bilan boshqarilyapti. Xo'p, suhbatni boshlayotib bugun qamalar haqida gaplashamiz. Ko'chani gapirmaymiz bugun. Ko'chadan kuchliroq amaldorlar hamda ikkalasidan ham kuchliman deb adashgan blogerlarni qamalar haqida gaplashamiz degandim. Ko'chadan kuchliroq amaldorlarning qamalayotgani haqida gaplashdik. Ko'chadan ham, amaldorlardan ham kuchlirokman deb o'ylagan blogerlar haqidagi gaplarga o'tish oldidan ko'cha haqida aytadiganingiz bo'lsa, ayting.
Ko'cha haqida umuman kunuzda boshqa mahalliy nashrlarda bir necha chiqishlar qildik. Haqiqatan ko'cha bu kun tartibiga chiqqan masala edi. Endi ko'pchilik buni Qozog'istonda, Qirg'izistonda voqealar bilan bog'lashdi. Bog'lasa bog'lasin, endi nima bo'lganda ham baribir ko'chaga qarshi kurash kerak, qonun ustuvor bo'lish kerak, chunki oddiy hayotimizgacha bu ko'cha kirib kelgan edi. Men bir suhbatlarda aytdim, bir otaxon kelib, "Men o'g'limni shu palon yili o'ldirib ketgan. Unaqa yordam bering, qotillik masalasi ochilmayapti, unaqa dedi. Keyin men aytib, o'g'lingizni nima qilar desam, "Palonchi rayon smotryashchisi" dedi. Keyin men tushunmadim, otaxon qanaqa smotryashchi desam, "Shu ko'chani smotryashchisi" dedi. Demak, bu bizning hayotimizga kirib keldi. Ya'ni shikoyatchilar bizni ezgulik jamiyatiga kelishadi, ayrimlari aytishadiki, "Men deydi, mana hokimiyatga bordim, charchadim, xotin-qizlarga bordim, senatga bordim, charchadim. Men hozir oq uyga ketyapman, Salimboy bir ikkita odamlarga ikki xonali uy berganmish, muammosini hal qilib berganmish" deydi misol. Endi bunaqangi qonun nuqtai nazaridan, davlatchilik nuqtai nazaridan bunaqangi vaziyatga chek qo'yish kerak va buni sabablari ham bor. Endi bular kuchayib ketganligini sababi o'sha mahalliy davlat hokimiyati idoralarida nihoyatda falajlik yuzaga keldi. Odamlarni oddiy muammolar hal bo'lmay qoldi. Shuncha odamlar ko'chaga murojaat qiladigan holatdan chiqardi. Lekin bu usul emas. Mana siz qo'llayapsiz. Ko'chaga qarshi kurash boshlangan kunlari bu kurashni qo'llab Facebook'da post qoldirgan edingiz, bir parça eshitaylik. Mamlakat maxsus xizmatlarining ko'cha bolalariga qarshi urush ochgani so'nggi oylardagi eng maqbul harakatlardan biri bo'libdi. Davlat huquqiy demokratik an'analarini iddao qilarkan, qonun ustuvorligi sari harakatlar muhim qadamdir. Bu gapingiz ko'chaga qarshi kurashning dastlabki qadami haqida edi. So'nggi qadam qanday bo'ladi deb o'ylaysiz, Abdurahmon? Bu kurash nima bilan tugaydi? Endi bu kurash agar chalajon bo'lib qolsa, masalan aytaylik, odamlarning ishonchini oqlamasa, bugun olib kirilgan avtoritetlar jazo muddatlari olmasdan, qilmishlariga yarasha jazo olmasdan qo'yib yuboriladigan bo'lsa, hukumat albatta juda katta haligi nima deydi, ochkolarda yutqizadi. Nima uchun yutqizadi? Chunki hukumatga odamlar o'zi shundoq ko'p ishonmaydi va bundan keyin mutlaqo ishonmay qo'yadi. Odamlar hafsalasi pir bo'ladi. Shuning uchun lekin masalan ikkinchi tomoni ham bor. Mana kecha o'sha nimalardan bittasi, ali katta avtoritetlardan bittasi advokatlari oldimga keldi. "Aka, yozing, o'sha bizni o'sha avtoritetlar oldiga kiritmayapti. Mana 10 kun bo'ldi. Biz har holda ular advokatimiz" dedi. Men aytdim, "Men ochiq tan olaman" dedim. "Bu gap hozir jamoatchilikka yoqmaydi. Hozir men mana bularni ham huquqlari qoptalayotgan ekan" deb yozadigan bo'lsam dedim, jamoatchilik men dedim hali talab tashlaydi. Shuning uchun dedim, "Kelinglar, boshqacha yo'l bilan nima qilamiz" deb keyin bosh prokuraturaga, boshqa joylarga ularning huquqlarini himoya qilish uchun arizalar yozdik. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala shundan iboratki, mana qonun ustuvorligi bo'yicha indekslarda O'zbekiston 2023 yilda juda yomon ko'rsatkichlarga tushib ketdi, ancha ko'rsatkichga tushdi. Demak, agar jinoyatchi bo'ladimi, ko'chani odamlari bo'ladimi, bloger bo'ladimi, boshqa odamlar bo'ladimi, ularni masalan himoyaga bo'lgan huquqi ta'minlanmasa, qonunda belgilangan imtiyozlardan ular foydalanilmaydigan bo'lsa, yoki hukumat o'zining ambitsiyalaridan kelib chiqib ularni xuddi blogerlarni cheklagandek cheklab qo'yadigan bo'lsa, albatta bu juda yomon. Endi u jinoyatchi bo'lsa ham, chikka tellar bo'lsa ham, terrorist yoki odam o'ldirgan odam bo'lsa ham, albatta uni huquqlari bor, uni advokatga do'st tutib bo'lish kerak, uni yaqin qarindoshlari bilan gaplashib turish imkoniyati bo'lish kerak va hammasi qonun doirasida amalga oshirilishi kerak. Ko'cha ham odam degan ma'noda aytyapsiz. Xo'p, tushundim. Mana endi o'zini ko'chadan ham, amaldorlardan ham kuchliroqman deb o'ylagan blogerlar haqidagi gaplarga o'taylik. Boya korrupsionerlikda gumon qilinib qo'lga olingan davlat amaldorlari ro'yxatini keltirgan edim. Endi esa so'nggi kunlarda ustidan sud hukmi o'qilgan blogerlar ro'yxatini o'qiyman. Ro'yxat to'liq emas, uni siz to'ldirarsiz. Demak, Otabek Ahliddinov, bloger, 7 yil 1 oyga ozodlikdan mahrum qilindi. Emine Karamanova, bloger, 7,5 yilga qamaldi. Behzod Mahamadbekov, bloger, 6,8 million so'm jarimaga tortildi. Bular shu oydagi xabarlar. Boya aytganimdek, yakuniga yetayotgan 23 yili jinoiy va ma'muriy javobgarlikka tortilgan blogerlar ro'yxatini siz to'liqlarsiz. Hozir esa meni o'ylantirayotgan savol. Abdurahmon,
Hozir tilga olganim 3 blogerga jazoni sud tayinladi. Adilligi qanchalik shubha ostiga olinmasin, sud hukmiga shubha bildirishga qo'limda asoslarim yo'q. Lekin ayni paytda bu blogerlar adolatli jazolandi degan his ham yo'q menda. Bir-biriga zid bu ikki his. Ya'ni asosi bo'lmasa sud qamamasdi degan fikr bilan ular blogger bo'lgani uchun qamaldi degan fikrdan tug'iladigan hislarni qanday qilib murosaga keltirish mumkin? Bu yerda sizda mana shunaqangi bir-biriga qarama-qarshi hissiyot tug'dirayotgan narsa axborotlar ochiq emasligi. O'sha mana masalan ularni qilgan jinoyat ishlari bo'yicha quruqdan quruq umumiy ruhdagi bir tahlili bo'lmagan shunchaki rasmiy xabarlar nomigani berilayotgan bo'lishi mumkin. Biz endi mana qo'limda hozir siz yuqorida nomlar tilga olgan blogerlar turibdi. Qolaversa ayrimlarini sudlarda o'zim himoyachi bo'lib qatnashayapman. Sizga bitta voqeani qisqacha aytib beray, savolingizga shundan javob topasiz. Demak, kecha jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida apellyatsiya sudi o'tkazildi. Men sud jarayonlarida o'zim himoyachi bo'lib qatnashayapman. Demak, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligini matbuot xizmatining xodimi sudlandi va u 1 yil 9 oyga ozodlikdan cheklash jazosi bilan jazolandi. Endi nima qilgan bu odam? Bu odam go'yoki bir Sanjar Kariyev degan Facebookda go'yoki profil ochganmiz. Tergov organining iddaosiga ko'ra va o'sha orqali adliyada bo'layotgan o'sha kirdikorlar, pora olishlar, korrupsiyaga oid jinoyatlarni yozayotganmish va bular adliya boshqarmasi, adliya vazirligi demak buni ustidan ichki ishlar vazirligiga murojaat qilgan va ichki ishlar vazirligi tezkorroq qidiruvdan keyin buni kompyuterida go'yoki o'sha fayllar bor degan taxminlar bilan buni qamoqqa olishgan fevral oyida bu Husan Ravshanovda. Endi Husan Ravshanov ishida o'zim qatnashdim, mutlaqo soxta ish ekanligi ko'rindi. Buni sabablaridan bittasi, masalan siz yurist bo'lmasangiz ham Sarvar aka juda yaxshi tushunasiz, ya'ni o'sha Karimov degan Sanjar Karimov degan nima o'sha profil bu uniki ekanligi iddao qilingan, lekin profil hali ham ishlab turibdi. Profil o'sha Husan Ravshanov qamoqda bo'lgan paytda ham haligi nima deydi aktiv bo'lgan. Endi bu yerda savol tug'iladi. Masalan, aytish mumkin jamoatchilik uni boshqa odamlarda ham do'sti bo'lishi mumkin, paroli bo'lishi mumkin deydigan savol qo'ysa, buni bunaqangi savollarga albatta tergov organ javob berish kerak. Chunki u qamoqda o'tiribdi, lekin profil ishlab turibdi. Demak, buni alibisi bor, ya'ni qamoqda o'tiribdi, uni kompyuterdan foydalanishga imkoniyati yo'q, ya'ni u bo'lmasligi mumkin degan katta bir shubha bor. Va bundan tashqari bu yigitni demak adliya vazirligidagi intrigalar, sudlar esa tergovning mana shunday kamchiliklariga ko'z yumyapti. Endi men hozir post yozdim, postda aytdimki, o'sha tergov organi, afsuski tergov organini o'sha aktlarini, qarorlarini, xulosalarini qonunlashtirib beradigan nima mahkamaga aylanib qolgan hozirgi sudlar degan yo'sinda maqola yozdim. Bilmadim endi bu qanchalik ta'siri bor, chunki keyingi paytlarda men o'zim sudlov tizimida nihoyatda bir chetkin ishlarni ko'ryapman. Shu nuqtai nazardan hali yuqoridagi savolingizga qaytadigan bo'lsak, blogerlarni mana masalan qamalishi, ular javobgarlikka tortilishi bilan bog'liq juda katta savollar paydo bo'ladi. Bu ishlar albatta yuqori instansiya sudlari orqali o'rganilish kerak va bundan tashqari bu yil avgust oyida demak parlament agar adashmayotgan bo'lsam bitta bir huquqiy normativ qabul qildi, ya'ni O'zbekiston muhofaza qilish idoralarini qaror va ajrimlar ustidan to'g'ridan to'g'ri Birlashgan Millatlar tashkilotining strukturalariga murojaat qilish imkoniyati bo'ldi. Agar blogerlar ishi, masalan aytaylik siz yuqorida aytgan Limaropa bo'ladimi yoki Otabek aka bo'ladimi, boshqalarni ishlari agar O'zbekistonda adolat topmaydigan bo'lsa, albatta bular xalqaro minbarga, xalqaro doiralarga chiqishi mumkin bo'ladi. Lekin afsuski, xalqarolarda ham hozir ishi yurishmay turibdi, chunki dunyosida chiqib ketyapti, o'zingiz bilasiz, bu masala kattarib ketadi agar Ukraina, Isroil, Falastin munosabatlari bo'yicha
inson huquqlari masalan nima bo'lyapti desa, masalan, o'nglab bo'lmaydigan vaziyatga keldi deydigan bo'lsam, BMT ham o'zi falajlanib qoldi deydigan bo'lsam, albatta endi bu skeptik bo'lib ketadi. Ichki tartib, ichki qonunlar mamlakatni o'zida ana o'sha qonunlarga rioya qilish masalasi bir tartibga solinmasa, o xalqaro sudlar albatta yaxshi, BMT albatta yaxshi, lekin bu masalalar mamlakatni o'zida birinchi navbatda hal bo'lishi kerak. Ismlarini keltirganim 3 bloger ustidan sud hukmi o'qilgani keyingi kunlarda ma'lum bo'ldi. Yoki uni ketayotgan 23-yilga nazar solinsa, men tuzgan ro'yxat ancha uzayishi mumkin. Ro'yxatga alohida tayyorgarlik ko'rmasdan yana 2 ismni Abduqodir Mo'minov hamda Olimjon Haydarovlarni kiritish mumkin. Hozir men sizdan so'ramoqchi edim, yana kimlarni qo'shasiz deb. Hozir cho'zilib ketadi shekilli, umuman bir raqam aytsangiz, bu yakuniga yetayotgan yilda qancha bloger mana shunday jazoga tortildi? Endi bu bo'yicha yaxlit tugal raqamlar yo'q, chunki buni aytayotganim sababi bor. Hamma ish bilan biz shug'ullanish imkoniyatimiz yo'q, lekin mendagi raqam bo'yicha mana hozir 22 ta ya'ni o'sha blogerlar, jurnalistlar ro'yxatini tuzganman. Bu demak Xurshid Daliyevdan boshlanadi va so'nggi marta demak bloger bizning ezgulik jamiyatimiz a'zosi Murod Maqsudovga kelib to'xtaladi, chunki Murodni sudi ertadan boshlanish kerak, hozir tergov jarayonlariga ketyapti. Bu yerda bitta meni e'tiborimni tortgan narsa, bu o'sha 20 dan ortiq jurnalistlar hammasida tovlamachilik degan modda bor ekan. Ya'ni 106 jinoyat kodeksining 165-chi moddasi, ya'ni bu bizni hamkasblarimiz, do'stlarimiz buni ko'pchiligi demak o'sha tovlamachilik bilan nima qilgan edi, bu kechirasiz, xayoliga bir juda bo'lmag'un masala kelaveradi. Karim davrida qandaydir hukumatchilarga nisbatan, fuqaro jamiyati vakillariga nisbatan shunaqangi tendensiya bor, ya'ni u paytda endi maqsad boshqacha edi, siyosiy nuqtai nazardan o'sha hukumatchilar fuqaro jamiyatini vakillarini hukumatni tanqid qilgani uchun bir marginal sifatida ko'rsatish, ularni tovlamachi, firibgar sifatida ko'rsatish tendensiyasi bor edi. Endi hozir bu narsani blogerlarga taqdim qila olamanmi, tatbiq qila olamanmi, tatbiq qila olmaymanmi, bu bo'yicha hozir yil yakunlari bo'yicha baribir ekspertlarimiz bilan gaplashamiz, advokatlarimiz bilan gaplashamiz, undan keyin xulosaga kelib yillik hisobotlarimizda buni aks ettiramiz Sarvar aka. Lekin raqamlar juda ayanchli, chunki meni qo'limdagi nimalar hozir bir konkret raqam aytishga tayyor emassiz? Meni qo'limda hozir mana 22 ta odam ro'yxat turibdi, lekin 22 bloger ana kattaroq bo'lishi mumkin, 22 tadan ko'proq bo'lishi mumkin, chunki biz hali masalan mana bugun qo'limga demak Namanganda bir taniqli bloger bor ekan, Mirzohid Inomjonov degan, Inomjonov degan, bu 4 yilga qamalgan ekan, buni hujjatlari kelib tushdi, uni ayrim tanishlari, oila a'zolari orqali, demak shunaqangi hali biz bilmagan ko'proq blogerlar bo'lishi mumkin, chunki hamma blogerlarni taniymiz degan iddaomiz yo'q bizni, Sarvar aka, shuning uchun ma'lumotlar bo'yicha biz yillik albatta siz boshqarayotgan ezgulik jamiyatiga ma'lum bo'lishicha, demak 2023 yilda 22 bloger jinoiy yoki ma'muriy javobgarlikka tortildi. Shu haqda sizda ma'lumotlar bor. Abdurahmon, yana bir necha savolim bor edi. Bitta savol berishga vaqtim qoldi. Suhbat boshida korrupsiyaga qarshi kurashni ifodalovchi monument ochilgani to'g'risida gaplashdik. Hukumatning nazarida kafti ochiq qo'l ifodalar ekan korrupsiyaga qarshi kurashni. Blogerlarga qarshi kurashni ifodalovchi monument qo'yilganday bo'lsa, u qanday ko'rinishda bo'lardi? Ochig'i men buni Sarvar aka bilmayman. Qanaqa, chunki mana masalan o'sha blogerlarni qilmishi, ularga nisbatan jinoyat ishlari qo'zg'atilishiga doir umumiy bir xulosa menda mavjud emas, chunki ularni ichida haqiqatan aybdorlari ham bor, lekin bevosita aybsiz bo'lgan nohaq qamalganlari ham bor. Shuning uchun buni hali o'rislar tilida aytganda sartirovka qilish kerak, saralab chiqish kerak va endi bir yaxshiroq, nisbatan pozitivroq bir ma'lumot bilan savolingizga javob kutayotmoqchiman. Demak o'sha o'tgan yili qamalgan, oldingi yili qamalgan dastlabki blogerlarni
blogerlar mana qamoqdan chiqib boshladi. Demak, Fazilxo'ja Orif Xo'jayev mana hozir qamoqdan qaytib keldi. O'tkirbek Chorshambiyev degan ozodlikka yaxshi tanish bo'lgan bir bloger qaytib keldi. Mana Otabek Sattoriy Otabek Sattoriyni jazo muddati jazo usuli yengillashtirildi. Otabek Sattoriy yengillashtirildi va bizdagi ma'lumotlarga ko'ra yangi yil arafasida hatto uni uyiga qaytarishlari mumkin degan bir mujdada kelyapti. Albatta endi bu yog'i yangi yil kayfiyati shuning uchun nima deydi yaxshi gumonda bo'lamiz boya yuqorida aytganimdek. Rahmat. Rahmat Abdurahmon Ozod Nazarda jurnalist, inson huquqlari ezgulik jamiyati rahbari Abdurahmon Tashanov mehmon bo'ldi. Abdurahmon bilan qamalar to'g'risida gaplashdik. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha.